Assalomu alaykum, hurmatli professor o'qituvchilar va hurmatli talabalar. Biz siz bilan bugun avtomobillarning texnik eksploatatsiyasi va servisi fanidan transport vositalarini ishlash muddatini muqobillashtirish, ya'ni karyer samosvallariga texnik xizmat ko'rsatish, chatsotasi va murakkabligini hisoblash mavzuda so'z olib boramiz. Rejamiz shundan iboratki, karyer avtomobili samosvallarini texnik eksploatatsiya qilish, karyer avtomobillarga texnik xizmat ko'rsatish va ta'mirlashni tashkil etish haqida suhbatlashamiz. Karyer avtomobili samosvallarini eksploatatsiya qilish, ya'ni bu karyer avtomobil deganda nimalar tushuniladi o'zi? Bu qurilishda ishlatiladigan, keng qo'llaniladigan karyer avtotransport rivojlanishiga asosiy sabab, ularning qulayliklaridir. Karyerlar rivojlanishiga asosiy sabab karyer avtomobillarining qulayliklaridir. Bulardan burilish radiusi kichik bo'lganligi sababli kichik maydonlarda burila olish qobiliyati, ekskavator bilan birgalikda samarali ishlay olish qobiliyati va relisli yo'llarda yurmasdan elektr tarmog'i kerak bo'lmagan holatlarda harakatlana olishiga, temir yo'l transportiga nisbatan xarajatlarning 20-25% kam bo'lishi, ya'ni qulayliklardan biriga kiradi. Va hokazo, ya'ni avtomobil yo'lining qisqarishi 40%, temir yo'lga nisbatan 40% ga kamligi shu nuqtai nazardan shularga kiradi. Ba'zan kamchiliklariga ham ko'zga tashlanib qoladi. Ya'ni tog' jinslarini tashishni qimmat bo'lishi, ya'ni bir joydan ikkinchi joyga olib o'tishda relisli yo'llardagi harakatlanuvchi transport vositalariga nisbatan qimmatroq tushishi nazarda tutiladi. Ya'ni bu avtosamosvallarda faqat qisqa masofalarga toshishda ko'proq effekt beradi. Tumanda, yer muzlaganda, qor yog'ganda va shu nuqtai nazardan yo'l sharoiti og'irlashgani, ya'ni tabiiy iqlim sharoitiga bog'liqligi nazarda tutiladi. Bu kamchiliklarga kiradi. Karyerda chiqindi gazlarining yig'ilib qolishlari va yuqori malakali ishlovchi personal zarurligi avtosamosvallarning qimmatliligi, ya'ni avtosamosvallarning qimmatliligi ham buni kamchiliklarga kiradi. Bu 800 ming dollardan 2 million dollargacha. Karyer avtosamosvallari ikki guruhga bo'linadi, ya'ni gidromexanik transmissiyali avtosamosvallar, elektromexanik transmissiyali avtosamosvallar. Bularga BLS, bular birinchi turimizga gidromexanik transmissiyali avtosamosvallarga BLS, BLS 540A, BLS 548A shu va hokazo shular kiradi. Elektromexanik transmissiyali avtosamosvallarga esa BLS 549, BLS 7519 va BLS 74201 turli turdagi BLS'larni misol qilib olishimiz mumkin. Elektrotransmissiyali dizel dvigateldan aylanma harakatlana oladigan tortuvchi generatordan ikkita parallel ulangan holatda harakatlana oladigan BLS'lar shu turdagi shular turiga, ya'ni elektro gidromexanik transmissiyali samosvallar turiga kirish, buni ta'kidlab o'tishimiz joiz. Va shu turdan o'rin olgan holatda karyerda avtomobil eksploatatsiyasi, ya'ni eksploatatsiya so'ziga uni ko'p ishlatyapmiz-ku, bu unga ham bir ta'rif berib o'tmoqchiman. Eksploatatsiya so'zi, ya'ni ishlatish, foydalanish so'zlarini o'z ichiga oladi. Avtosamosvallardan to'laqonli effektiv holatda foydalanishimiz ko'zda tutiladi. Biz olgan, ya'ni transport karyer avtomobillarini misol tariqasida oldik. Transport so'zi deganimizda, ya'ni to'g'ridan-to'g'ri bu yuk tashuvchi, ya'ni tashish olish qobiliyati nazarda tutiladi. Omil asosan yuqori nazarda tutilgan holatda bo'ladi. Bular yukni tashish, ya'ni ma'lum masofaga ko'chirish, tushirish sharoitlari bilan belgilanadi. Ya'ni ko'chirish, tushirishni effektiv bajara olish qobiliyatlariga aytiladi. Karyerda ishlaydigan avtomobillarning qariyb 87% avtomobillari yaqin masofalar uchun effektiv holatda ishlanadi. Karyer avtomobillari asosan uzoq yo'llarga mo'ljallanmagan. Shu nuqtai nazardan yaqin yo'llarga effektiv holati yuqori bo'ladi. Ya'ni yarim kilometrdan 3 kilometr, ya'ni undan yuqori holatda bo'lgan masofalarga 1.8 tonna metr kubdan 2.3 tonna metr kubgacha bo'lgan yuklarni ortish, tushirish, tashish ishlarini samarali amalga oshiradi. Karyerlarda ishlaydigan 75% avtomobillar
7-8% qiyaliklarda, ya'ni 2-3 kilometr masofani qiyalik holatida 7-8 kilometr 7-8% qiyaliklarni 2-3 kilometrini bemalol bosib o'tishga mo'ljallangan bo'ladi. Bu qanday? Hammamiz bilamiz. Karyerda ishlaydigan avtomobillar asosan qiyaliklardan, ya'ni nishabliklar, qiyaliklar, botiqliklardan o'tib harakatlanish qobiliyatiga ega bo'lishi kerak. O'tog'onlik darajasi yuqoriroq bo'lishi kerak. Yo'l omili. Yo'l omili deganda bu yo'l qoplamasining turli holatga bog'liq, ya'ni karyerdagi trassaning karyerdagi biz nazarda tutganimiz asosan karyer avtomobil tog'li zonalari va yo'l sharoiti og'ir holatdagi joylar nazarda tutiladi. O'sha yo'llarda ortish uchun ajratilgan maydonda avtomobil harakatlanish murakkabligi ekspluatatsiyasining yomonlashtiradi. Bundan tashqari ko'p karyerlar issiq va juda issiq quruq iqlim rayonlarda joylashgan. Bizni joylashgan tumanimizga, viloyatimizga nisbatan quruq, ya'ni issiq joylarda moslashganligi bu hammamiz juda yaxshi bilamiz. Karyer avtosamosvallarining texnik xizmat ko'rsatishi va ta'mirlashini tashkil etishning asosiy rejalari, ya'ni rejali asosda rejalashtirilgan holatda bosqichma-bosqich amalga oshiriladi. Ogohlantiruvchi tizim tashkil etiladi birinchi. Keyin nizomning me'yoriy normativ bo'limida karyer transportining o'ziga xos xususiyatlari hisobga olinadi, ya'ni bu karyer avtomobillariga texnik xizmat ko'rsatish asosan jadval asosida tashkil etilib, bu ma'lum bir darajadagi yo'l yuk tashiganlik qobiliyati va yo'l bosganlik darajalari va yo'lning toifa darajasi, yomonlik darajasi, qiyalik darajalari hisobga olingan holatda ta'mirlash oxirgi muddati belgilab qo'yiladi. Masalan, texnik xizmat ko'rsatish davri tog'li transport tashish va yo'l omillarini hisobga olgan holda belgilanadi. Karyer transporti 5-chi toifa yo'llarda ekspluatatsiya qilinishi sababli birinchi texnik xizmat ko'rsatish davriyligi 2000 km masofani yoki 250 motosoatni ikkinchi texnik xizmat ko'rsatishi esa davri 8000 dan 10000 km davomiyligidan oshmasligi zarur va biz buni bilgan holatda undan oldinroq qilishga harakat qilamiz. Ya'ni 10000 km bormasdan bizni tog'li rayonlarimizning yo'llari bu 10000 km dosh bermasligini biz yaxshi bilamiz. Texnologik mukammal ravishda bu jarayon amalga oshiriladi. Avtosamosvallarning faqat ma'lum agregat va uzillarni guruhlari bo'yicha barcha texnik xizmat ko'rsatish va ta'mirlash ishlarini bajaradi. Ishlab chiqarishni avtomobillar soni 50 tagacha bo'lsa, texnologik ravishda 100 tadan ortiq va undan ortiq ravishda bu jadvallar tashkil etilib, o'sha jadvallar asosida amalga oshiriladi. Texnik xizmat ko'rsatish va joriy ta'mirlashni qaysi usulda tashkil etishdan qat'iy nazar, avtomobillarni yuvish punkti, shina montaj va payvandlash postlari uchun alohida maydonlar ajratiladi. Zamonaviy avtomobillarda avtosamosvallarda og'ir yuk ko'tara oladigan mexanizmlardan foydalanish talabi qo'yilgan. Masalan, yig'ilgan g'ildiraklarning og'irligi 1200 kg. Bunda osma va ko'priksimon kranlardan foydalanish yaxshi samara beradi. Rejamizning ikkinchi turiga yetib keldik. Bu rejamizning ikkinchi turi karyer samosvallarining texnik xizmat ko'rsatish va ta'mirlashni tashkil etish. Bunda olib boradigan ishlarimiz nimalardan iborat? Yirik katta gabaritli shinalarga profil 350 mm, ya'ni 14 duym. Undan katta bo'lgan shinalar kiradi. 14 duymdan katta bo'lgan shinalar bevosita kiradi bunga. Ular konstruksiyasi murakkab bo'lib, narxi qimmat buyum hisoblanadi. Bitta komplekt avtomobil narxining 20%dan ko'pini tashkil etishi mumkin. Ya'ni 22, 33 belazlarning 548%lari 33% ya'ni umumiy holatdagi narxning 33%ga nisbatan olinadi bu 540A belazlari uchun. Tashqi diametri 1940 mm, og'irligi 600 kg. Eng avvalo ichidagi havo bosimi doimiy nazorat qilib turilishi shart. Birinchi texnik xizmat ko'rsatishda shinaga havo damlanadi, tozalab nazoratdan o'tkaziladi va jurnalga qayd qilinadi. Shinalarning avtomobildan yechib olish va
joyga o'rnatish maxsus manipulyator yordamida bajariladi. Manipulyator ya'ni ular yordamida shinalarning havolari nazorat qilinadi va tekshirib turiladi. Avvalo havo bosimining 0.8 1 kilogram taqsim santimetr kvadrat qilib joyiga o'rnatilib bo'lingandan keyin me'yorga keltiriladi. Agarda shina yo'lda teshilib qolsa, avtotransport sexiga o'zi yurgan holatda yoki shattakka olib keltirib bo'lmaydi. Bu shinani ta'mirlash, almashtirish avtomobil to'xtagan joyda amalga oshirilishi uchun, ya'ni ko'chib yuruvchi shina montaj uchastkalari yuqori mexanizatsiyalashgan bo'lim hisoblanadi. Bular maxsus stendlar, moslamalar yordamida g'ildirakni ajratish, yig'ish va ta'mirlash ishlarini bajara oladi. O'sha joyga, ya'ni bizning samosvalimiz, yuk tashuvchi avtomobilimiz to'xtab qolgan joyiga borib xizmat qilish uchun xizmat qiladi. Shinalarni shikastlangan joyi harorati -30 gradusdan +35 gradusgacha, namlikki esa 50%dan 80%gacha bo'lgan holatda ta'mir ishlarimiz amalga oshirilar ekan. Shinadagi strelka avtomobilni yurish tomoniga mos yig'ilishi kerak. Shinalar yechib olinganda undagi havo to'la chiqarilib olinishi kerak ta'mirlashda. Ya'ni bu agar to'la havomiz chiqarib olinmasa, ta'mirlangan joyimiz ko'ngildagidek, ya'ni talablarga javob beradigan darajada mos holatda bo'lmaydi. Shuning uchun mos holatda chiqarishimiz uchun tozalab, faskalar yo'nilib va albatta damlar chiqarilgan holatda ta'mirlashimiz zarur. Yangi obyektlarga tranzit davrida avtomobil yuksiz holatda bo'lishi, havo bosimi me'yorda bo'lishi kerak. Tezlik 30 km soatdan oshmasligi va har 30 km masofadan keyin yo'lda yoki 2 soat tinimsiz yursa, shinani sovutib olish 30 minut davomiylik davrida belgilangan, ya'ni karir avtomobillarini nima deydi, maxsus texnik xizmat ko'rsatish kitobchalarida bu belgilangan bo'lishi zarur. Mashinalarning resursini oshirish uchun g'ildiraklar bir joyda uzoq muddat aylanmasligi, shatak siramasligi, ularga me'yordan ortiq yuk tushmasligi kerak. Ya'ni tushadigan yuklar shinalarga teng taqsimlangan bo'lishi kerak. 4ta bo'lsa 4ta, 6ta bo'lsa 6ta, 8ta bo'lsa 8ta. Ya'ni hammasiga bir xil miqdorda yukning teng taqsimlanganligi hisobga olinishi kerak. Respublikamizdagi tog' kon metallurgiya va oltin konlaridagi belazlar avtosamosvallardan tashqari AQShda ishlab chiqarilgan Caterpillar va Kanadada ishlab chiqarilgan yukli karer avtomobillarining ko'p miqdori ishlatiladi. O'zimizda karer avtomobil zonalarimizda bu avtosamosvallar ramali konstruksiyaga ega bo'lib, 137 tonna va 172 tonna yukni ko'tara oladi. Ya'ni 172 tonna bular oz yuk emas. Bu ancha ham yuqori darajadagi texnikalar bo'lib, ularga bo'ylama richakli alohida old osma o'rnatilgan bo'lib, 16 ta silindrli, ya'ni 4 taktli turbinavili, ya'ni 1800 ot kuchli Cummins dvigatellari o'rnatilgan, Detroit dizel va 16 vatt 159 1600 ot kuchi 16 silindr 2 taktli turbinavili, ya'ni 323 iyoda dvigateli ham o'rnatilgan bo'ladi. Orqa g'ildiraklardagi motor g'ildirak bo'lishi u bosh uzatma o'rniga karerga joylashtirilgan bo'lib, transmissiya vazifasini bajaradi. Barcha g'ildirak tormozlaridagi konstruksiyalar qo'llaniladi. Zamonaviy turlari qo'llaniladi bularda, ya'ni bular karerda ishlaydigan holatda hatto qilmasligi zarur degan holatda qilishga haqqi yo'q. Ya'ni u joydagi vaziyatlar, u joydagi holatlarga nisbatan ular xato qilmasligi kerak. Rul boshqarmalari g'ildiraklilik sistemasi unda 2ta gidrosilindr, tomonlama ta'sir etuvchi avtonasos bilan jihozlangan yuqori sifatli, yuqori ko'rsatkichli buyumlar bilan, ya'ni xom ashyolar bilan bezalgan bo'lishi lozim. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizlarga tinglaganingiz uchun alohida rahmat. Xayr, sog' bo'ling.